Qizilqum uy-joy savdosida ko'rmasa bo'lmaydigan yana bitta hovlimiz sotuvga chiqdi. Ushbu hovlimizni lokatsiyasiga keladigan bo'lsak, bu hovlimiz shahar hokimiyatidan kelaverishda Lukoil zapravkani orqasida joylashgan 5 sotixlik 5 xonalik, ikkita ichki sanuzeli, bitta tashqi sanuzeli, podvali, yozgi kuxnyalari bor. Hovlimizga kiraverishda bu tarafida ikkita mehmonlar uchun zal ta'mirlab, jihozlab qo'yilgan. Yana ikkinchi qismida spalnimiz o'zini sanuzellari bilan bor. Hovlimizni bu tarafidan kiraverishda katta 7,5 metrlik o'tiradigan zalimiz, zaldan keyin katta koridorlik spalni, kuxnya va hammomlari bor. O'zini yozgi oshxonasiga ega bo'lgan bu hovlimiz egalari tomonidan 1 milliard 600 million so'm so'ralyapti. Qo'shimcha ma'lumotlar yoki hovlini ko'rmoqchi bo'lsangiz, raqamlarimizga telefon qilasiz.